Tagida xudo xohlasa. Azmi man kepkamda kelayotganmi uka? Tug'urib zeriktirib yuboradi bu qo'ylar. Mana shu qo'y uchun laykni bossin. Havas qilishgan bo'lsa bossin. Mashalloh. Hasad qilishgan bo'lsa bosishmay qolsa Azbek. Ha, to'xtab turing, to'xtab turing, mana yuzni qarang. Mono qo'yni ishdan kelib, makkani chachib qo'ysangiz, kitir kitir qilganda miyalar bor Azbek bir-biriga qarab cho'paqchaveradi. Tagini qarang. Ko'rsatdingizmi Azbek? Endi aytmay turaman, qarang. Qonnini bir ko'rsating, bir uchtamikin deb o'ylayapti Azbek. Avvalo xudo. Hoji aka, ey, siz ham layk bosasizmi? Omma bor hoji aka. Rosa qizg'anchi bo'lib ketyapsiz laykka. Bitta yurakdan mixlab ko'ring hoji aka. Siz uchun men sovuq kunida qordan nart sindirib olib kelyapman hoji aka. Aynan siz uchun yurakdan bosib ko'ring, buyrakdan emas, yurakdan layk mixlab qo'ying. Qo'ydi zo'rlari aynan siz uchun shu bugun chiqadi. Haqiqiy cho'yni purkaverib ko'radigan video bo'ladi hoji aka. Bugun qattiq bo'ladi ya. Oxirgi davr ko'ring ammo hoji aka, videoni yarmida tashlab ketmang. Videoni oxirida zo'rlar oxiriga to'g'ri. Bo'ldi. Laykni bossa ketdi-ga Laykni bo'ldi. mixlab qo'ysin, narxni sindirish mendan layk hoji akalardan. Boshlayveramiz. Boshladik, Azizbek. Joni hisobisi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi akalarimiz. Bugungi videoyimizda Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on o'sha arzonchilar, optimchilar qishlog'idan mana bunaqangi akalar katta-katta yirik-yirik taglari naq-naq bo'g'oz so'liqlar bilan xudo xohlasa boshlaganmiz akalar. Videoni boshidan bitta laykni bosib aka oxirigacha ko'rib turasiz. Xudo xohlasa so'liqlarni o'ta tozalari, eng elitalari. Assalomu alaykum obunachilar. Azizbek, keldingizmi uka? Sardor aka, Yaxshimisiz? Bormisiz? Hoji akalar, bittadan layk tirs etib mixlab qo'yinglar. Bugungi qo'yni har doimgidan ham zo'ri keldi. Zo'rlaridan yana Ayiq aka. Polvonlar hijolat qiladiganlari meni qo'ramda Bo'ldi Azizbek. aka, xudo xohlasa. Narxi ham Azizbek. Aha, Bugun bori. ha. Jalalim bomba tushib ketadi qishloqqa. Narx o'ta sinadi Вообще aka sinadi bugungi. Azizbek. Xudo xohlasa akalar sovliqlarni qaranglar. Mashalloh. Telefoningizga sig'yaptimi uka bu qo'ylar? Telefoningizga sig'yaptimi? O'yladi, lekin aka o'ta bir Ha? kattalaridan O'ta yig'ib kelibsiz. qitmirlarini Azizbek qidirib yurib, Aha. topib olib keldik obunachilar. O'ta lekin zo'rlardan. Ha, soni nechta aka birinchi partiyamizga? Soni 13 ta haqiqinga aka, lekin gigantlari. Uni qarang, sovliqlarni. Mashalloh. Buni qo'ydi qarang. Uni oh qarang aka. Mo qarang Azizbek, har doim qo'l qo'yaman-da uka. Ha. Bu qo'lim kichkina qo'l emas. Ha. Bu yelkada yelkani qarang. Azizbek, Shu qo'y sovliq hozir. Mana shu qo'y sovliq Azizbek, mana shu qo'y sovliq. Mashalloh. Azizbek. Bu qarang, Azizbek sovliq. bitta bu emas. Har doimgidek Azizbek. Sig'mayapti ekranga qo'ylar aka. Azizbek bugun haqiqiy ayiq polvon, mo qarang. Bu qarang qo'ylar. Azizbek billah qarang. Mashalloh. Janvar Azizbek tagi ham naq-naqlar. Tagi ham naqlardan aka. Son nechta edingiz? 13 ta. 13 ta bitta obunachimizga. Bitta obunachimiz Azizbek, ko'p obunachilarimiz bizdan jinday xafa bo'lyapti-da uka. Ha, nima gap bo'lishyapti aka? Mana qo'ylarda Azizbek, Ha. qo'ychi zo'ri kelyapti, kuchligi, narxi ham yengil doimgiday sindiraman. Bugun doimgidan ham sinadi. Bugun o'ta sinib ketadi. Ilojim boricha jon akalar, hoji akalar ulgurib tez telefon qilinglar. Tez telefon qilinglar, ulgurib qolinglar bugungi qo'ylarga. Bo'ldi, daha Bugun zo'rlari shoshilishadi. kelgan, ha. Ulgurisholmay qolyapti ko'pi. Ulguringlar bugun. Bo'ldi akalar. Videoni hali oxirigacha ko'rib, akalar tez telefon qilaverasizlar. Son nechta aka? 13 ta. 13 ta tish qanaqa? Shu aksariyat 4 tish. Azizbek ashqo'ylar ham qo'ydi turibdi. Bir haftada yangilik kirdi. Ashqa yushangda. O qarang qo'ylar, mashalloh. Mana qo'ydi qarang. Tagi ham lap-lap Azizbek. Taginda xudo Ko'rdingizmi? xohlasa. Azizbek men kepkamda kelayotganmi uka? Taginda ekan xudo Tagin xohlasa haqida. akalar, mana. Azizbek, Jonivorlarimiz. Yuzni qarang. Buni qarang, sog'liqlar akalar. Azizbek Mashalloh. Xudo xohlasa aka bularni narxini qulay qilib beramiz a. narxi sinadi Azizbek. Azizbek bir gapda qarab turing uka. Men doim obunachilar tomon bo'lib O'zbekiston xalq uchun ishlayapman Azizbek. Chunki doim aytaman, bu bizga 5 barmoq va 1 barmoq yetadi. Jicha-jicha yalanib tursa qo'ydi beramiz. Bo'ldi. Arzon qilib beramiz aka lekin. Arzon videoni cho'zmaylik Azizbek. Bo'ldi, narxini ayting. Narxinimi? Ha, bo'ldi. Bo'ladiganini ayting. Bo'ladigan. Arzon qilib beraman Bo'ldi, aka. hammasini bir joyga olishadi. 13 tasi ketadi. ha. 13 ta Azizbek, qarang. Ash qo'ylar ham ketaveradi, ash ko'rsatganingiz. Ha. Azizbek 7,5 yo'q narx bizda. 7,5 million 7,5 yo'q narx. Yo'q narx. Tagi naq bo'g'oz qo'yga 7,5 million yo'q narx, Azizbek. Bo'ldi, qancha? 7 million 300 mingdan olib ketishaveradi. Bo'ldi, joningiz sog' Barakani bo'lsin. bermang, Azizbek. Bugun videoni boshida katta gapirganman. Qancha bo'ldi? Bugun narx Yana kami sinadi. bor. Bugun qishlog'imizga bomba tushadi dedimmi? Ha. Ha, narxni men sindirib tushiraman. Qanchadan berasiz? Bo'ldi mana. Azizbek, O aka, sindiraymi? sindiring. Qo'lni tashlang. 7 million 200 dan bersam sinadimi? Yo'q. 7 million 100 dan bersam sinadimi? Yo'q. 7 milliondan osala sinadimi, sinmaydimi, Azizbek? Unda pacha bo'lib ketadi. Pacha bo'ladi. Pacha bo'ladi. Bir joyga olsin. Bo'ldi, joningiz Bir nima sog' o'tib bo'lsin. beraman yana. Telefon qilsin. Telefon qilsa yana bir nima o'tib beraman. Bugun narx sinish kerak. 7 milliondan. 7 milliondan, Azizbek. Ha. Telefon qilishadi, bir nima o'tib beraman savdo uchun. Hammasi bo'g'oz aka. Hammasi naq-naq bo'ladi, Azizbek. Hammasi naq-naq bo'g'oz akalar. Mana xudo Eng xohlasa. qizig'i, Azizbek, aksariyat qo'y 4 tish qo'y bizda. Aksariyat qo'ylar 4 tish qo'ylar ekan aka Yosh mana. qo'ylar. Azizbek, yana buni o'ylab qolishmasin, nimaga arzon qo'yyapti, qari qo'ymi deb qolishmasin, Azizbek. Aha. Bular yosh qo'y. Bemalol tishini ko'rib olish olsa, Azizbek. Odam Shu qo'yni ko'radi, Azizbek. Yuzni qarang aka, yuzni. Mashalloh. Mana Mana qo'ydi. qo'ydi. Qarang aka, mana qo'ydi. Oq, oqtoy. Oqtoy. Hoji aka, bilaman, sizga shunaqa oppog'idan yoqadi. Azizbek. Siz ham bitta laykni bosib qo'ying shunga. Vey, men Aka. doimgidek gapiraman. Mana shu qo'y uchun laykni bosssin. Havas qilishgan bo'lsa bosssin. Mashalloh. Hasad qilishgan bo'lsa bosishmay qolsa, Azizbek. Ha, to'xtab turing, to'xtab turing mana. Yuzni qarang. Tishini ham tochib qo'yingda mana shu qo'yni. Azizbek, to'rt tish qo'y. Azizbek. Bu qarang. Qo'ydi, mashalloh. O'ta zo'r aka, lekin ha, Bitta sifat. bo'lmasa, Azizbek, bir dona bo'lmas, yaxshisi. Hammasi zo'r aka, xayri bormi 7 milliondan? Telefon qilishadi, bir nima o'tib beraman. Azizbek, mana qo'ydi, qarang. Mana qo'ydi, ayiq polvonni qarang. Ham bu o'ta bo'lakcha ekan, ha, bu ham aka. Вообще Bu qarang, to'shlari. Azizbek, oyoqlarini qarang, yuzlarini bu qarang. Yuzni qarang. Og'iz, Azizbek. to'sh, yuz, dumba, разрез. Hamma tomonlama qo'ylar, Hamma lekin tomonlama. zo'r ekan akalar. Mana qarang aka, sog'liqlari. Xudo xolasa akalar, ishqibozlari bo'lsa, tez aka aloqaga chiqing. Dangalini aytish kerakda aka. 7 million so'mdan aka arzon bo'lsa, bilmayman endi, shunchalik arzon bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ladi, Azizbek. Bundan Shunchalik ko'ra arzon yaxshi bo'ladi-da. qo'ydi, ayiqlari deganda. Ayiqlarini akalar mana 7 million so'mdan aka sizga 13 ta bo'g'oz sog'liq boradi. Bu bor narx. Bu bor narx, PR emas bizda, Azizbek, bor narx. PR miyar emas. Azizbek, Aytiladi, bajariladi. Azizbek, buni bari Ha. havas qilgan odamlar bo'lsa, Azizbek, endi qurbim yetmaydi, lekin havas qildim, laykni mixladim, kommentariyaga havas qildim deb yozdim qo'ydi deyishsa, Azizbek, Ha. endi o'zlarini qurbilari yetishmasa ham, men bundan zo'rini o'sha odamga tilayman har doim. Qo'rasi sig'may Mingtalab ketsin. bo'lib ketsa, Azizbek, 2000, 3000, 4000 bo'lib ketsin qo'yi. Bo'ldi aka. Qo'yi 2000, 3000, 4000. Xudo xohlasa qo'rangizda hoji aka bundan zo'rlari sig'may ketsin. Siz aytadi-yu, tug'urib zeriktirib yuboradi bu qo'ylar. Xudo xohlasa olasiz, boqasiz, foydani narmanni qilasiz aka. Oling aka mana temirni qizig'inda bosib qo'ying, xudo xohlasa. Lekin aka narxi bir o'ta arzon chiqdi, dangal aka. 7 million so'mdan telefon qilsalaring 13 tani bir joyga tortaman uka. Mana odamni yuzi issiq, osh yegan qo'lingda borib turib tas etishayman, bir nima o'tasan. O'taman, deysiz. Azizbek, bir nima o'tib. Bo'ldi, Ya jonim. shayda o'tib beraymi, Azizbek? Yo'q. Na shayda o'taymi? Shayda o'tib beraman, Azizbek. Shayda Eshitib turing, o'tamiz. endi har xil odamlar bor, Azizbek, buni o'tib berar ekan, 20 mingni o'tib berar ekan, 25 mingni o'tib berar ekan deydi, Azizbek. Ha. Mana uni hammasini olsa 50 mingni o'tib beraman, Azizbek. 6 million 950 6 million ming. 950 mingdan mana qo'y, Azizbek, Sardor uka jo'nataver. Men bundan ko'paytiraman, zot olaman desa 6 million 950 mingni доставка si meni bo'ynimga Samarqandga dovib boraveradi, Azizbek. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. 6 million 950 ming so'mdan akalar ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaveramiz. Xudo hozir menga partiyalarimiz bormi aka? Qorong'i tushib ketyapti uka. Ketdik. Bo'lmasa akalar, keyingi partiyamizga elita Arashan bo'g'oz sog'liqlaridan boqaman deydigan akalarimiz uchun. Azizbek, tozalari haqiqiy toza arashanlardan boqaman. Yuzi oq, o'zi tozasi bo'lgan, naq tagi naq bo'lganidan deyishga obunachilaringizni qo'ying, mana yetib keldi. Elitalaridan aka, Elitalari, tumori Azizbek. borlaridan, Mana yetib keldi o'sha qo'ylar. Zorlaridan akalar, Zo'rlari, lekin aka. Azizbek, yetib keldi mana uka, mana. Mashalloh. Oy januva, mana qo'yni qarang. Uni qarang Tumorni aka. qarang, tumorni Cho'q. Azizbek. Yuzdichi, yuzga alohida bitta tegma, Azizbek. Yuzga alohida bir tema, Azizbek. Bundan bitta emas, Azizbek. Yana bu bunaqa sherigini ko'rib ham, Azizbek, yana ishonmas ishonmasin. Ha, soni ko'p bundan, aka. O, qarang, qo'ydi. Ajjimlar, sho'xlig'ini qarang. Yuzni qarang, Azizbek. Yuzni qarang. Oq tumshuq, oq ko'z, oq quloq deyishadi-yu. Oq quloq. O'ta chayir qo'ylar ekan, lekin qo'ylar, aka. Bosh tog'da yurgan haqiqiy bayovoy qo'ylar ekan. Haqiqiy bayovoy tog'da yurgan qo'ylar ekan, akalar. O'g'lar, qaranglar, mo. Azizbek, hammasini yuzi toza. Yuzi toza, qoni toza variantida, aka. Bitta kashlani bor, Azizbek. Uni ham yuzini bitta ko'rsating, jargon usti. O, qarang. Shunday yaqinlashib bitta ko'rsatib bering. Mo, qarang, aka. Mashalloh. Son nechta, aka? Buni sonimi 12 ta. 12 bosh bitta obunachimizga. Obunachimizni qo'y, Azizbek. Aka, 25 ta bo'ladimi umuman bu? 25 ta bo'ladi, Azizbek. Bir kishi olishadi qo'yingizni. Bo'ldi, bir kishi Yo'q. olishadimi? 25 tasi ketadi, eshitib turing. Aha. Bo'ladigan narxini aytasiz. Hozir Azizbek, aytasiz. buni To'xtab turing. Hammani olishadi, aka. 25 tasi bir joyga bitta obunachimiz olishadi, aka. Hech qanday Azizbek, qo'ylar tishini ko'rib olishaveradi. Qo'ylar 4 tish qo'y. Hammasi 4 tish Ikkita, qo'y. uchta, uchtami yo ikkita yo uchtasi 6 tish bor, xolos. Bo'ldi, Qolgan kel. ko'rib olishaveradi qo'yni, 25 ta Azizbek. qo'yingiz bir joyga ketadi. Bir joyga ketadimi? Bir joyga ketadi. Yo'q, Bo'ladiganini aytaman. Azizbek, mana qo'ylarni dangali, yuzi toza, o'zi toza, puli balandroq. Uka, dangalida. Lekin shunda ham narxini pachaqlab, men dehqon bilan kelishib bozorda baland. Meni qo'ramda emas, ammo balandlik. Bo'ldi, bo'ladiganini aytaman, aka. 8 da. Yo'q, Azizbek, chiqmaydi video, aka. Yo'q, chiqarilmaydi. Eshitib turing siz. 500 dan kam. Aka. 7,5 da. Ha, 73 da. ha, bor. Bor, Endi 70 kami bor endi. Yana. 72 da. Yana kami bor. 71 da. Yana. Lahtah pahtahni yomon ko'raman, bo'ldi, 7 milliondan 7 ketdi. milliondan. 7 milliondan, Azizbek, ketdi. Qo'ylar lekin bozorda 8 million ustidan. Mana qo'yni ko'rsating, Azizbek, mo garbon usti. Bu Kallarini qarang, Titanikka o'xshaydi jonivor. Mashalloh. 7 million so'mdan 7 ana shunda milliondan, hozir. Azizbek, bir joyga ketaveradi mana shular. Bir joyga O'zi akalar. asli, Azizbek, qarang, videongiz chiqmaydi deganingizga 7 milliondan qo'yib qo'ydi, 7 million 300 dan qo'ymoqchi edim. Kami ham bor, ha. Yo'q, endi, Azizbek, buni bo'ladigan narxi o'zi, uka, qarang. Savdo sunnat, bir nima o'tasan deyishsa, savdo sunnat, savdo qilib olay deyishsa, endi savdo sunnatligi uchun bir nima o'tib beraman xayriga. Xayri bor. Xayri bor ozroq. Ozroq, akalar, mana 7 million so'mdan, aka. 750 dollar, 700 dollar deb o'ylamang, aka. Yo'q, bo'g'oz qo'y. Azizbek, mana shu yuzi oqlarida, mana shulardan, Azizbek, mana monolardan tushmay qoladimi, uka, bitta 2000 3000 dollarlik qo'zi. Tushadi, aka. Tushadi-da, xudo xohlasa, yaxshi niyatda olishsa, Azizbek, Yaxshi tushadi. niyat qilib, aka, olsangiz, Havas qilib, yaxshi niyat qilib olishsin, Azizbek. Tushadi, ammo hasad qilishmasin. Hasad qilishmasin Hasad umuman. qilib, buni kommentariyaga yozmanglar. Dangal, bu yaxshi bo'lmaydi. Chunki bu narsa jannatdan chiqqan barakali narsa, Azizbek. Buni havas qilish kerak, xolos. Laykni bosib havas Laykni qilish bosib, kerak. havas qilish kerak. Laykni bosib, boyagi gapim, Azizbek. Men o'shanga eminni chin yurakdan, bu yurakdan emas mendagi gap, Azizbek. Yurakdan tilayman. Qo'rosi 2000, 3000, 4000, 5000 bo'lib ketsin qo'y. Bo'ldi, Azizbek. aka, mana. Lovuzimiz bormi? Lovuz- 100 ming so'mdan yana o'tib qo'ying, 6 million 900 dan bo'ldi, Azizbek, sotildi. yo'q. Aka, Azizbek, qarab. 25 ta qo'yingiz Qo'ydi, ketadi, 7 aka. million 300 mingdan qo'ymoqchi edim. 7 million 300 mingdan qo'y. Bozorda 8 million mono qo'ylar ajrasa. 7 million 300 mingdan qo'ymoqchi edim. Aka, bugun narx sindirmasangiz bo'lmaydi deganingiz uchun 7 milliondan qo'yib yubordim. Yo'q, aka, siz hop deb turing, aka. 6 million 900 dan bir joyga 12 boshini berasiz, aka. Azizbek, Hop deng. Hop deng. Azizbek unda. Hop deng, aka, bo'ldi. Bo'ldi. Jon Bo'lsa, Azizbek. bo'lsin. Bo'lsa, 6 xalqimizda million bo'lsin. 900 ming so'mdan, aka. Bo'lsa, xalqimizga bo'lsin, bu haqiqat Sardor Arzonchida, bu haqiqat. Yo'q, dangal 6 million Azizbek, 900 dan sotdim. ketdi hozir. Ketdi, sotdim qo'ydi 6 million 900 mingni, Azizbek. Otangizga rahmat. Ammo Молодец. shoshilsin, Azizbek. Shoshiling, aka, mana 6 million 900 ming so'mdan, lekin bunaqa narsa bilmayman, siz tarixingizda qolib ketadi. Esdalik bo'lib qolib ketadi, aka, bular. Ammo, Azizbek, bir gapda endi cho'xda ushlagan odam muzday suvni ham puda bichadi deydi-yu. Ha. Janjal yaxshilab maslahat qilib olib, keyin telefon qilib oldim Maslahat deyishsin. qilib, Ha, xotirjam telefon qilibdi. Xotirjam maslahat qilib olib telefon qilishsin, bo'ldi, shu oldim men deb, o'zimga egaman deb telefon qilishsin, qo'ydi beraman. Bo'ldi. Bey kelib o'tirishmasin sovuq kunida hojagalarim. Kelishmay ham qo'ysangiz, bu dastlabki qilib chiqarib, uylarda issiq joyda ichib turishsin, men o'zim yetkazib beraman. Bo'ldi gap yo'q aka, otangizga rahmat. 6 million 900 ming so'mdan bu narx aka sizni esingizda qolib ketadi, xudo xohlasa. Olib qo'ying aka, mana arzoni kelganda aka bosib yuboring. Lekin aka bunaqa oq yuz bo'g'oz so'liqlar aka 6 million 900 ming so'mdan вообще o'sha kamdan kam uchraydigan variantlar. Hadib ham kelolmaydi. Hadeb kelolmaydigan. Hadib ham kelolmaydi. Misol o'zimiz ko'p o'tkazamiz. Hadib ham bunaqa qo'y kelolmaydi uka. Muloni qarang aka, so'liqlarni. Mashalloh. Aka ishqibozlar bo'lsa aloqa chiqaramiz. Ketdik olmasa ketingi Boshladik partiyalarga. Azbek. Ketingi partiyamizga akalar qoravoylardan. Azbek. Ko'zmunchoq. Azbek. Aka. Shokolad rangini olaman. Men qo'y bo'lsin Azbek. Ha. Bitta ikkitadan tug'sin. Uyimga kelsin, 2 kunda boshlasin tug'ishni deydigan. Tug'urib ziyraktirib yuborsin degan Ikki kunda meni akalar. uyimda yangilik kiritsin degan obunachilarimizni qo'yib yetib keldi. Yetib keldi Yetib va nihoyat keldi va keldi. nihoyat mana. o'sha kutilgan damlar bugungi videoda chiqadi. Bugungi videoda chiqadi. Azbek, Mana uni qarang aka. Azbek, Shokolad ichidan bo'ladi hozir bitta-bitta olib chiqib shekilli terib. Azbek, mono qo'ydi ko'rsating bitta mono qo'ydi. Mono qo'y bozorda ham 10 million uka. Aha. Bozorda ham yuzni ko'rsating, yuzni. Keyin sizga boshqa ma'lumotlarni beraman. Bu qarang aka. Azbek shokoladga shunday qilib botirib oldim. Endi qarang, mana gaping Azbek, mana ayting, Hozir mana. to'xtatdim, tagini qarang. Azbek, bir boshdan ko'rsataman uka o'zim. Ha. Yelkani qarang polvonlig'ini. Belni ko'ring endi Azbek. Kashta. Mana qo'l kichkina emas Azbek, yoniga qo'yingchi Azbek qo'lingizni. Yoniga Qarang. qo'yingchi uka, o'rtaga ham bitta sig'averadi Azbek. Endi arqa tomonini ko'rsating, yelindi. Tagini qarang. Ko'rsatdingizmi Tagini. Azbek? Endi aytmay turaman, qarang. Qornini bir ko'rsating, bir uchtamikin deb o'ylayapti Azbek. Avvalo Xudo. Avvalo Xudo. Avvalo Xudo, men mana shu narsaga beraman. Mana uni qarang. Xudo aka. xohlasa bir haftaga bormaydi. Endi Bitta emas bu. Bundan bitta ikkita emas Azbek, bundan 12 ta mana bundaqa. Mana buni ham ko'rsating Azbek. Mana qo'y Garbonosdan boshlang endi Azbek. Germaniyada boshlaydi. Endi sekin ko'rsating bu yoqqa to'g'ri. Tagini ham ko'rsating Azbek. Qarang, so'liq. Tagini ham bir ko'rsatib qo'ying obunachilarga. Tagi naq. Azbek bular tug'sa ham mahallada bor buzovni baqaveradi. Qo'zini qo'yavering, bor buzovni baqaveradi. Xudo xohlasa. O'yladi lekin aka o'ta bir Bugun elitalardan Azbek ko'rsa. haqiqiy Titaniklari keldi. Titaniklari. Ayiq hijolat qiladiganlari mana yetib keldi bugun. Mana akalar. O'sha kutilgan uzoq dam bugun boshlandi. Mana akalar, mo so'liqlarni qaranglar. Soni 12 bosh Soni aka. 12 boshi Azbek. Aha. Tagi hammasi lo'pillab turgan yerida. Lo'pillab, Ha. loppi-loppi bo'g'ozlar. Sizni tug'orib Azbek. zeriktirib yuboradi bu qo'ylar aka, xudo xohlasa. Aka, Bo'yi ham kichkina emasda, 85 dan kam emas, odamday kelyapti, qara. xudo xohlasa, jichakam odamday kelgan qo'ylar bo'yi, ha. Keladi uka. Mo'g'lar qaranglar. Xudo xohlasa, tishi qanday aka bularni? Azbek tishini bemalol ko'rib olishaveradi, 4 tish qo'ylar. 4 tish Yo qo'ylar, ha. ikkita, yo ikkita, Ha. ikkita bor xolos, 6 tishi qolgan. 6 tishi ham bor. Bitta ya ikkita 6 tishi bor. Bor Azbek. Endi ichida chiqib qoladi-da. Chiqib qoladi, to'g'ri. Onini qarang, so'liqlar aka. Lekin 85 plyusda qo'ylar, 90 ga bermaymiz Azbek. Aha. Ag'i o'zlariga yutuq lotereya. Ha, Ha, bo'ldi. 85 plyusda qo'ylar. 85 plyusga olaverasizlar akalar. Bo'ladi qaranglar, sovliqlar lekin aka bir o'ta bir katta. Azbek mo 100 O qarang, dayushi sovliqlar akalar, dayushi. Azbek mo. O'ta elitalari. Azbek mono qo'ydi ham bir ko'rsating, o polvonni. Mo qarang, sovliqlar aka. Ayiq polvon. Azbek ayiq uxlaverdi Azbek qor erikmasa ham. Yo'q, Ayiq turgan yo'q, bu qo'ylarni ko'rib uxlayotibdi. ayiq ham uxlab qoladigan variantlarida aka. Aka siz maqtayapsiz-da eshitib turib. Azbek bu- Arzon qilib berasiz, maqtanga yarasha. Endi Azbek qarang, shayga to'g'ri qo'yga maqtandim ha. Ha. Endi boyag'i narxiga maqtanaman. Qancha bo'ldi mana? Ha? Qo'ylar o'zi 8,5 millionlik qo'y. 8 million, 8,5 millionlik qo'y, dangal. Qo'y, eshitib turing. Lekin menda u narx emas. U narx emas. Menda 8 ham emas. 7,5 ham emas. Bo'ldi 74. 7,5 ham demay, 7 million 400. Like'ni bossachi. Bo'ldi 7 million 300 Azbek. Obuna bo'lsachi. Ey, bor 7 million 200 mi o'g'irlab keldimmi buni Azbek? Menda kamayib qolarmidi? 7 million 200 dan ketaveradi. Kommentariya yozsachi. Otangga rahmat deb. Havas qildim deb yozsin Azbek. Ha. 7 million. 100 dan. Bor otangga rahmat deb yozsa 7 milliondan ketaveradi, Azizbek. Hammani o'zim oldim deysizchi. Azizbek, 7 milliondan qo'ydim ama. Bo'ldi, joningiz sog' 7 bo'lsin. milliondan endi sen ustida turibsiz-da o'zimiz ham. Uyalgan yo'qsinmi, aba? Nabodamda undan so'ragani, Azizbek, yana o'tib bering degani. Bo'ldi gapi aka. 7 million so'mdan arzon bo'lsa endi shunchalik bo'ladi-da aka. Azizbek, bundan ham sindirish kerakmi? Ha, bundan Yana ham sindirish o'tamizmi? kerakmi? Sindirish kerakmi deyapti, Azizbek. Sindiram. Bormi 50 ming emasmi, 100 dan sinadi, Azizbek. 6 million 900 dan. 6 million 900 mingdan piyar miyar o'yin po'yin Bo'ldi, gapi yo'q. Sinsa shunchalik bo'lar, Azizbek. 6 million 900 ming 6 so'mdan million 900 bir joyga olaman degan akalar uchun mana haydanglar-da qo'ydi bir. Azizbek, Aka. qo'yni havas qilib yozdim deysiz. Qo'yni dastavkasi ham meni bo'ynimga. Dastavkasi qayergacha siz bo'yningizga? Men Samarqandga da bo'lsin. Samarqandgacha 6 million 900 da. Ha, 6 million 900 mingdan qorni kunida jo'natib beraman. Nima bo'lsa Muzli bo'lsin, kunida, ha. bugun bo'lsin. Bo'lsa bugun bo'lsin, naq bugun sinsin. Mana uni qarang akalar, mana 6 million 900 dan aka, 7 million 900 emas. 6 million 900 dan siz o'ylagan narxda hoji aka 1 million arzon bo'lyapti. Bo'lmadi deganda 1 million arzon bo'lyapti. Keyin aka yoshi ham yosh. Keyin aka bunday qarang, naq-naq bo'g'oz sovliqlar ekan. Loppa-loppa, dayushi bo'g'oz sovliqlar akalar mana. Ishqibozlari bo'lsa shoshiling aka, lekin bunaqa variantni, bunaqa narxda bilmayman, qaytib chiqadimi, chiqmaydimi? Men ham bir hayron bo'lib qoldim hozir 6 million 900 Azizbek, aytdilar. bugun qo'ylar cho'ponni o'zidan narxi pacha qo'yib keldi, men pachaqlab qo'yib beryapman. Qachon Men laykni Azizbek, bossa tamom. Qarangda laykni mixlab qo'ysa yurakdan, buyrakdan emas, yurakdan mixlab qo'ysa, Azizbek. Aha. Men, Azizbek, qo'yni narx qancha arzonsam arzon qo'yaman. Men odamlarga o'xshab endi hammasi vizib tashlash emas uka. Ha. Odamlarga o'xshab arzon kelgan qo'yni qimmat qilib sotmayman. Chunki men xalqqa bo'lsin, O'zbekistonga bo'lsin, O'zbekiston xalqimizga O'zbekistonda bo'lsin. xalqimizga bo'lsin, Azizbek. Ertaga hammamizga yaxshi bo'ladi. Bo'ldi. Kelajakka ham yaxshi bo'ladi, Azizbek. Bo'ldi aka. 6 million 9 Yo aka, eshitib turing. Tanlab olishga bo'ldi, qanchadan Yo'q, beramiz? Azizbek, tanlab olishga to'g'risi buni ayirolmayman. Chunki bitta arzon kelgan narsa, buni ayiradigan bo'lsam, narxi to'g'risi mana qo'y bozorda ham 8 9 10 millionlik qo'y, Azizbek. Bozorda ham-da. Bo'ldi aka. Bozorga bunaqa qo'y chiqa olmaydi-yu. Ancha muncha chiqa olmaydi-yu, lekin haqiqat Omma aka aptahda video qilish kerak edi bu Aptata qo'ylarni. ko'zingizni olib qolardi ekranda. Azizbek akalarimiz jicha qiynalib qolishar. Ko'zoynak taqib olishga to'g'ri kelib qoladi-da. Bo'ldi aka. Shuncha yaltillaydi. Zo'rlari bor hali yana. Zo'rlari Ketdik, achib ko'ramiz. Achib ko'ramiz. Sardor aka, bunaqa oq yuzlarni qaydan olib oldingiz aka? Azizbek, buni boru, buni. Noscha ko'rib, kayfi nimaligini bilmay qolgan odamlarga avvalo oldim buni. Tavsiya qiladigan Tavsiya variant. qiladigan varianti. Nimaga? Mono qo'ydi ishdan kelib, makkani chachib qo'ysangiz, kitir-kitir qilganda miyalar bor, Azizbek, Ha. bir-biriga qarab cho'paqchaveradi. Yo'q. Xuddi shunaqalari mana yetib keldi. Men 12 ta, 10 ta, 13 ta ola olmayman, lekin 3 ta onaga qurbim yetadi degan odamga, Azizbek, Aha. xillab qo'ydim. O'zlari 30 ta bozordan ham buni ham xillab bo'lmaydiganini men xillab chiqarib qo'ydim. Xillangan dayushi bo'g'oz sovuqlar. Dorilar, Azizbek. Mana ularni qaranglar akalar. Oh yuz. Azizbek, Mashalloh. cho'vi ham bir xil qo'y, bir-biridan chiroyli. Bir-biridan go'zallari. Azizbek, buni bari Qaymoq ranglari. o'zim ham hozir video qilishingizni oldin chiqarib, tomosha qilib, maza qildim. Ha, Haqiqat, to'g'ri, lekin. Buni ham olgan odam bo'lsa, hashakni tashlab qo'yib, bitta stolda olib kirib olib, hadbam nos bilan sigaret ham kayf berolmaydi, Azizbek. Bu Mo'g'ul. mol so'lak bezlarni o'ltiradi xolos. Miyani Mo'g'ullar charchat. olsin, ha. Mana olsin, Azizbek, o'pkani charchatmasdan mana olsin, miyalar hali uzilgan tomirlar ulanib cho'paqchaversinchi. Doğru. Ha, mana bularni olib kelib uyda yem berishganda, Azizbek. Mana akalar, maqtovga arziydiganlardan ha. Azizbek, Papalari sovliqlardi. Haqiqiy papalari tumshug'i oq, ko'zi oq, Azizbek. Aha. Qulog'i oq, tuyog'i to'g'ri oqarsin, menga qaymoq rang bo'lsin deganlar rangni mana tovib kelib xillab qo'ydim uchovi. Xillangan variantlari. Xillangan Tish qanday aka ularni? Azizbek, to'rttavi ham to'rt tish, uchovi ham to'rt tishda. Uchosi ham to'rt tishda. Bemalol ochib ko'rib olishaveradi qo'y tishini. Xotirjam ochib ko'rib olishaversin, Azizbek. Bo'ldi. Dollar emas, ish qilib. Azizbek, men buni miyani damog'ingizdan olib chiqdim dedim-a sizga. Ha, Ha? ha. Endi narxini eshitib turib boshida boshlashadi o'zi miya cho'pakcha olishdi, Azizbek. Yo'q, ey. Ha, o'sha har doimgi gap, Azizbek, choy ichishayotgan bo'lsa, piyalarni qo'yib qo'yib eshitsin narxni. Bo'ldi aka. Bu oxir partiyamiz chiqib qolamiz Yo'q, buni. Azizbek, buni oxir qilamiz, chunki qorong'i ham tushiveryapti-da. Bo'ldi aka, Ha, bo'ladigan qo'yimiz serob lekin, hali, ha. lekin qorong'i tushyapti. Buni bo'ladigan narxi, Azizbek, uchovini olish. Buni bir joyga olishadi, 7,5 dan qilib beramiz. 7,5 Ha, million. 7,5 milliondan qilib beramiz, Azizbek, buni. Bo'ldi, kami bormi? Kami bor. Qancha? Telefonda Mardsiz o'taylik, aka. Azizbek, shuni. Aka, mardsiz. Uxlab qo'ying, arzon qilib bering. Shayda o'taymi? Shayda o'ting. 100 ming, 150 ming, 200 ming yo'q. 300 ming yo'q. 400 ming ham yo'q. Sinsa sinsinmi? 7 dan teppa tekis qilib beramiz. Bo'ldi, sotildi qo'yamiz. 72 dan deyman dedim. Ha. Erkakchining lovzi uzilguncha shaytonni bo'yni chirsdaydi uzilib ketaversin. Ketdi. 8 tomonga uzilib ketsin Ha, 30 shayton. tomonga uzilaversin, Azizbek. Ketdi 7 milliondan sizlar. Bo'ldi, janingiz sog' bo'lsin. 7 million 7 so'mdan milliondan 21 million so'm bo'ladi ya Azizbek, uchtasi ha, shunda. shoshilsin, o'zi qo'ydi soni kam. Soni kam. Soni kam, Azizbek, shoshilib ulgurib olib qolishsin. Videoni ko'rishdimi tez telefon qilishsin. Tez Ha, shoshilsin. shoshilib telefon qilsin. Ulgurib qolishsin, bunaqa qo'yam hadeb kelavermaydi. Hadeb kelavermaydi Hadeb ekan buni lekin. xillabon bo'lmaydi, Azizbek. Tillaban bo'lmaydi lekin bo'ladi. Mana ko'rsating, mana to'shlarni oqishligini, Azizbek, to'shni qarang. O'n qarang, so'g'liq Azizbek. to'shini. De, mana tumshuq yonidan pastga oqarib chiziq bo'lib kelgan, Azizbek. Mashalloh. Bunda tumor ham bor ekan, tumor, Azizbek. Mana qarang aka, so'g'liqlar lekin aka o'ta bir bo'lakchasidan kelgan O'ta haqiqiy miya cho'pakchaladig'anida, Azizbek. Miya karsacha bo'ladigan variantlarida. Ishonavering, miyada tomirlar bir-biriga ulashadigan kun. Bo'ldi aka, bu so'nggi partiyamiz So'nggi aka. partiyamiz qorong'i tushyapti, ammo bemalol kelish olsin, qo'ylarimiz ko'p. Kelib ko'rib Ina bola ham bor, Azizbek. Aha. Yakka yana bo'g'oz qo'ylarimiz ham bor. Kelib ustiga kelib olish olsin. Agar yo'q sovuq kunida kelalimiz deyishsa, Aha. dastlabki qilib o'sha issiq joyda ichib o'tirishaveradi, dastlabki qilib olib borib qiz beraman. Bo'ldi aka. Xudo xohlasa kelib ko'rib olsangiz ham Azizbek, bo'laveradi buni aka. Tagini ham bir ko'rsatib qo'ying, buni bo'g'ozlig'ini ham so'ramadingiz. Bir hafta, 2 haftada boshlaydi xudo xohlasa, Azizbek. Yo'q, ey. Ha. Oldi bir hafta, 2 haftada tug'ishni boshlaydi aka. Boshlaydi. Ishqibozlar bo'lsa aka aloqa chiqaramiz, qo'ramizda shunaqa qo'ylardan 1000 ta 2000 tadan boqishni nasib qilsin. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turganlardan oldindan ming rahmat. Ming rahmat o'shalarga, Azizbek. Hammasini umri uzoq bo'lsin shularni. Bo'ldi.